Boshida kam chiqardi, keyin ko'payib ketgan. Keyin ko'payib ketgandan keyin ЮРДП kelganman. Kosmetologga bir marta borganman, lekin лечение olmaganman, faqat dori yozib berganlar. И u dorilarni qilganman, u battar toshirib yuborgan. Keyin boshqa kosmetologga bormaganman. Keyin oxiri ЮРДП kelganman. Результат zo'r, ancha bo'lyapti результат. Уже bir haftani ichida результат ni ko'rishni boshladim. Yuzim tiniqlashishni boshladi. Keyin уже bir oylardan keyin umuman yo'q bo'lib ketdi ko'priklarim. Orada bir chiqib turadi lekin. Boshida aytardilar, o'tib ketadi, o'zi shunaqa yoshdasan derdilar. Keyin уже o'tib ketavermagandan keyin oxiri mana shu kosmetolog topib kelishga qaror qilganmiz. Bir xil payt, masalan, o'rtoqlarim orasida bo'lsam, uyalib, qanaqadir oraga qo'shilolmasdan mana shunaqa bo'lardi. Lekin har doim emas. Shu ba'zida xafa bo'lib, mana shu qo'shilolmay yurardim. ЮРДП judayam zo'r doktorlar. Faqat doktorlik tarafdan emas, o'zi umuman odamiylik jihatdan ham judayam yaxshi, ko'ngil insonlar. Menga judayam yoqadilar. O'zimni qulay his qilaman yonlarida. Chunki ko'p doktorlarga borganman, o'zimni bunaqa qulay his qilmaganman. Lekin Iroda opani yonlarida o'zimni ancha qulay his qilaman. Judayam yaxshi doktorlar.